atrofimda gul. Qo'l cho'zsam yetadi yulduz osmonga. Qalblari olovdek lovullab turgan mana shunday yoshlar kerak O'zbekistonga. Aziz mehmonlar, bugungi Andijon viloyati madaniyat boshqarmasi tasarrufidagi Andijon ixtisoslashtirilgan san'at maktabi hamda maktab internati va bolalar musiqa va san'at maktablarining yillik hisobot konsert dasturi o'z nihoyasiga yetib bormoqda. So'z O'zbekiston Respublikasi Madaniyat vaziri, O'zbekiston hamda Qoraqalpog'iston xalq artisti Ozodbek Nazarbekovga. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bugungi